Alloh o'z hadisi qudsiysi de shunday deydi. Ey odam bolasi, biror hokim yoki sultondan qo'rqmagin. Modomiki mening sultonligim boqiy ekan, aslo qo'rqma. Mening hukmronligim esa boqiydir. Ey odam bolasi, rizq torligidan qo'rqma. Vaholanki mening xazinalarim to'ladir, ular hech qachon bitmas. Ey odam bolasi, men seni ibodat uchun yaratdim. O'yin kulguga berilmagin. Rizqinga men kafil bo'ldim, ko'p kuyunib avora bo'lmagin. Agar men taqsim qilgan narsaga rozi bo'lsang, tanang va qalbingga xotirjamlik va rohatni ato etaman. Va mening huzurimda maqtalganlar qatorida bo'lasan. Modomiki taqsim qilganimga ko'nmas ekansan, buyukligim va oliyligimga qasamki, sening ustingga dunyoni hokim qilib qo'yaman. Unda sen xuddi yirtqichlar quruqlikda yugurganiday sen ham yugurib yurasan. Ammo men taqsim qilgan narsadan o'zgasiga erisha olmaysan. Ey odam bolasi, osmon va yerlarni yaratdim va bu yaratishim meni ojiz qoldirmadi. Senga bir kunlik beradigan rizq meni ojiz qoldirarmidi? Ey odam bolasi, mendan ertangi kunning rizqini so'ramagin. Xuddi men sendan ertangi amalni talab qilmaganimdek. Ey odam bolasi, men senga juda muhabbatliman. Ha, senga juda muhabbatliman. Sening ustingdagi haqqim hurmati sen ham menga muhabbatli bo'lgin.